Ayollarimizga bunaqa лямка lik, toza hidida chiroyli narsalarimiz keldi. Mana, tizzalaringgacha tushib turadi. Razmerlari bor. Kelib ulgurib olasizlar. Mana, 15 ming so'mdan. Mana, qora deysizmi, havorang deysizmi. Mana bu kaltalari 10 ming so'mdan. Mana uzunlari 15 ming so'mdan. Razmerlari, расцветка lari borligida kelib olasizlar. Mana, 10 ming so'mga kim tikib beradi? Hech kim tikib bermaydi. Hammalaringni kutib qolamiz. Мужской maykalarimiz ham 10 ming so'mdan keldi. Bozorda bilmadim, 10 mingga qanaqa mayka beradi, bilmadim-u. 48 dan 56 gacha, mana, ko'zlaringni oldida ochib ko'ramiz hozir. Ikkita 54 bering. 10 ming so'mdan. Razmerlari mana 56 gacha. 48 dan 56 gacha mana. Yaqinda maktab, sezon, o'qish, hammasiga xudo xohlasa yetkazib beramiz 10 ming so'mdan mana. Keyin buni xuddi shuni серый цвет idan ham keldi 10 ming so'mdan mana. Olib ketib sotadiganlar Qo'qon shu yerda mana. Tursilarimizdan yana повтор keldi. Bir kunda уже talamon qilib tashlashgan edi, yana olib keldik. Razmerlari mana 7 XL. Qaranglar, mana katta katta расцветка lari bor. 7 XL. Katta katta razmerlarda keldi 10 ming so'mdan. 5 ham kelgan mana. 6si ham bor. Materiallarini olganlar juda yaxshi biladi. 3 ham bor mana. Подростковый bolalarga. Mana, judayam chiroyli расцветка larda keldi. Materiallarini qarang, mazzaligini, kattaligini qaranglar. Buni mana razmer oqtarib charchaganlar. Materialini qaranglar. 10 ming so'mdan qanday olmaysizlar, kelinglar mana do'konimizga. Sotadiganlar ham mana 10 mingdan o'zimizdan olib chiqib 15 mingdan sotaverasizlar. Qo'qonga yo'l kira qilib borib yurmanglar mana. Qanaqa razmer desalaring hammasidan bor mana. To'kib to'kib qo'yapmiz, kelib olishlaring mumkin mana. Judayam sifati zo'r. Aybi arzonligi. Aybi bizni qo'limizga arzon narxda kelganligi. Скидка da. Katta razmerda mana har xil futbolka kutayotganlar mana 10 ming so'mdan. Razmerlari 56 gacha. Bunisi mana 54 ekan. 56 gacha kelgan. Kelib ertalabda mazza qilib olinglar. Hammalaringni kutamiz. Apalaring sizlarni kutadi mana. Mana ularni ham sifati вообще zo'r. Mana 10 ming so'mga. Mana futbolkani qarang, 10 ming so'mga. Qanday olmaysiz, a? Materiallari zo'r. Mana u лямка larimiz ham 10 ming so'mdan. Mazza qilib kiyib yotasizlar. Шортик lari mana 10 ming so'mdan. Mana futbolkalarimiz katta katta 10 mingdan, kelib mazza qilib olib olinglar. Shirin budikchalar kutayotganlar mana. Bolalaring uchun 10 ming so'mdan olib kelib qo'ydik. Mana chiroyligini qarang bularni. 10 ming so'mdan kelib har xil qilib olib olinglar mana. Bolalaring mazza qilib bir kiysin. Gulperi apalaring davrida. Hammalaring do'konimizda kutib qolamiz. Kelaverasizlar, расцветка lari har xillari kelgan mana. Qiz bolaga, o'g'il bolaga mana. Kim tikib beradi 10 mingga? Mana. Hammalaringni kutamiz. Mana idishlarimizdan kutayotganlar mana keldi. Qopqoqli нержавейка larimiz. Kelib to'ygunlaringcha olib olishlaring mumkin, a? Tugab qolishi mumkin. Ventilyator kutib o'tirganlar, qachon keladi deb so'raganlar. Sizlar uchun mana 10 ming so'mdan ventilyatorlar keldi mana. Shabadasi boryaptimi ishqilib? Kelaverasizlar mana 10 ming so'mdan. Ulgurmaganlarga yo'q, olib qo'yishimda yo'q bizda. Kelib olib olasizlar, a?